erishdi. Bizda esa birinchi raund boshlanish arafasida Erasil va Abdumalik Yorbutayev. Rekordlarni ko'ryapsiz. Qozog'istonlik jangchida 9 g'alaba va 5 mag'lubiyat, hamyurtimizda esa 6 g'alaba va 1 mag'lubiyat. Hozir birinchi raund boshlanadi. Demak, birinchi raund start olyapti. Albatta, hamyurtimiz стойка da ishlashga e'tiborni qaratadi. Erasil ham, endi Erasilni to'g'risi men yaqindan bilmayman. Menimcha стойка ga turishidan стойка chiga o'xshayapti, chunki kurashchi bunday erkin oyoqda harakat qilmaydi. Jeb zarbasi bo'y jihatdan hamyurtimiz biroz yon beryapti. O'sha raqib, oh, chap qo'l zarbasi va nokdaun sanalyapti. Albatta, Поднимается. Вот на самом деле довольно спорный момент, насколько быстро нужно вставать после нокдауна. Все-таки если есть возможность menimcha o'ziga kelib oldi. Davom etadi. на колени прийти в себя и потом встать, Jang nazdimda MMA bo'yicha emas, o'sha qo'l jangi, кулачка bo'yicha bo'lyapti ekan. Chap qo'l zarbasi yana o'tdi. O'ng qo'l zarbasi, yana hisob ochilmoqda. O, bo'ldi, bo'ldi, menimcha sanashni ham hojati qolmayapti. Menimcha mana shu referi katta pul tikib qo'ygan ko'rinadi Erasilga. Jang qilasan deganday, oxirigacha turib berasan deyapti. O'ng qo'l zarbasi va yana quladi. Bo'ldi, umidini uzdi. Негласное, что после этого нужно завершить. Nazarimda mana shu Hype FC Armeniya kardida ko'plab janglar o'sha raqiblar bir-biriga mos emas. Chunki agar janglarni ko'rayotgan bo'lsangiz, asosan birinchi raundda yakunlanyapti va bir tomonlama ustunlik bilan. Три нокдауна за одну минуту. Odatda kuchlar teng bo'lsa, misol, matchmakerlar jangchilarni tanlab bir-biriga mos qilib qo'yadigan bo'lsa, bunday holat bo'lmasligi kerak. Lekin endi albatta hozir g'alaba qozondik, xursandchilik to'g'ri, lekin umuman mana shu kartni aytyapman, boshdan oxirigacha Следующий бой у них будет muvozanatda qilinmagandek mening nazdimda. именно Abdumalik Yorbutayev esa karyerasidagi 7-g'alabani qo'lga kiritmoqda. вызывает уважение. Albatta tabriklab qolamiz. Mana bu esa takroriy lavha. Это однозначно так. Эмоционально очень реагирует. Chap qo'l zarbasini yaxshi o'tkaza oldi hamyurtimiz. Секунды. Победу техническим нокаутом Texnik nokaut bilan demak.